Bugun Xudo xohlasa mana paytaxtda gez yo'lidamiz. Bahodir akamlarning xonadonidamiz. Mana asboblarimiz keldi. Xudo xohlasa Muhammad Qodir shogirdlarini jo'natib yuboribdi, o'zi yo'q ekan. Larimiz tayyor bo'ldi mana Xudo xohlasa mana Bahodir akamlarning xonadonida paytaxtda gez yo'lidamiz. O'zimizni madaniyatda go'zal asbobni olib keldi Muhammad Qodir shogirdi Xudo xohlasa. Hamma yo'q joyida. Bahodir akalarning xonadonidamiz. Mayli o'ta go'zal Xudo xohlasa. Xudo xohlasa ishlamiz. Alo. Yaxshi. Kecha yana sanchib tutib qoldi. Kecha aytmadi.